Markaziy studiyada dasturimiz devam etadi. 2022 yili Xitoyda o'tkazilishi rejalashtirilgan Osiyo o'yinlari boshqa yilga ko'chirildi. Noma'lum muddatga ko'chirildi va bu haqdagi qaror O'zbekistondan turib ma'lum qilingan. Undan tashqari yana bir muhim taqdirlash jarayonlari o'tkazildi O'zbekistonda. Hilol Isoqova reportajida batafsil. We all wish you very fruitful meeting, conversation. I wish you success, good health and more success for the sake of our country. Ayni damda Osiyo Olimpik kengashiga a'zo bo'lgan davlat vakillari Xitoyda o'tkazilishi kutilayotgan yirik o'yinlarning taqdimoti bilan tanishyapti. Xitoyda jiddiylashgan epidemiologik vaziyatni inobatga olgan holda o'yinlar o'z vaqtida o'zgarishlarsiz o'tkaziladimi degan savol ko'pchilikni o'ylantirdi. Which is already been used and biz Xitoy hukumati bilan kelishgan holda Hanchjou 2022 Osiyo o'yinlarini keyingi yilga ko'chirishga qaror qildik. Aniq sanalari borasida ma'lumotlarni keyinroq e'lon qilamiz. Hozircha bu masala muhokama qilinyapti. Bunday qaror sportchilarning sog'lig'ini saqlash uchun qabul qilindi. Sport o'yinlarini turli ko'ngilochar tadbirlar, sayr va muloqotsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Xitoydagi Osiyo o'yinlari ham albatta qiziqarli o'tishi kerak. Shuning uchun tadbirni epidemiologik vaziyat yaxshilanganda o'tkazish eng yaxshi qaror deb hisoblaymiz. Avvalroq xabar berganimizdek, Osiyo Olimpiya kengashining bu yig'ilishida Toshkent 2025 4-chi yoshlar Osiyo o'yinlarining loyihasi ham taqdim etildi. Shu jumladan Olimpiya shaharchasi ham. Yirik shaharcha markazida katta Olimpiya stadioni joylashgan bo'lib, uning atrofida suv sporti saroyi, ishkak ish kanali, yopiq sport majmuasi va mashg'ulot maydonchalari, sportchilar uchun yotoqxona, maishiy xizmat ko'rsatish inshootlari, ma'muriy binolar, institut binosi bo'ladi. U yerda turli sport federatsiyalari va boshqa sport tashkilotlari ham ishlash imkoniga ega bo'ladi. Olimpiya shaharchasiga olib boruvchi yangi O'zbekiston ko'chasi bo'ylab sport bilan shug'ullanish va sayr qilish uchun yashil hudud barpo etiladi. Rasmiy tadbirlar yakunlangach, mehmonlar O'zbekiston Olimpiya qo'mitasining 30 yilligiga bag'ishlangan bayram dasturi va taqdirlash marosimida ishtirok etdi. Barchangizga sihat salomatlik, oilaviy baxt, yangi O'zbekiston sportini yuksaltirish yo'lidagi ezgu faoliyatingizda ulkan yutuq va zafarlar tilayman. Shavkat Miromonovich Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi prezidenti. Marosimda 10 ortiq nominatsiya g'oliblariga mukofotlari tantanali topshirildi. 30 yillikda uzluksiz medallarni qo'lga kiritgan assotsiatsiya degan nominatsiyada esa O'zbekiston sport kurashlari assotsiatsiyasi g'olib bo'ldi. Mukofotni esa O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasi raisi o'rinbosari, O'zbekiston sport kurashlari assotsiatsiyasi raisi Salim Abduvaliyev qabul qildi. Aynan yurtimiz sporti uchun barqaror natijalar qayd etib kelmoqda. Tabriklaymiz. Qo'yvaslar hozir buni hammaga mamlaqa taqdim berib berdi. Men faxrlanaman, meni oilam faxrlanadi, meni xalqim faxrlanadi. Sport haqida siz bilan juda ham ko'p gaplashish mumkin va siz aynan hissa qo'shgan narsa unib o'sayotganini ko'rish menimcha siz uchun juda katta baxt. Bu meni hayotim bu. Bu bitta kurash emas, hammasi. O'zbekistonda hammasi. Men futbolchiman, juda ko'p homila qilganman futbolga ham. Fidoyi bo'lish kerak-da, jonni kuydirish kerak. Xudo xolasa umidimiz katta. O'zbekiston bu juda ham gurillab ketadi bunaqada.